Obunachilarimiz yaqinda mana shu yerdan buqa boqsilar chiqaramiz. Mana shu novoslarni xudo xolasa. Mana issiq atlarning biri boqishadi, haqiqatda. Hozir novosa chiqargan keldim. Xil bo'lsa olar ekan, nima oldi bular? Ha, sifat bo'lsa oladi. Sifatlisi bo'lsa olar ekan. Bilib qolsizlar aka. Ha. Endi ular ham men mol tanib qoldi-da, haqiqatda. Çünkü niçmet mol çıkarıyor. Telefon rakamda etip koyun. 90'lık 629, 99 nol var. Hop. Akeler kementerden birinci katı yazıp koyma numaralarını. Benim o tip kuruşluyum mümkün. Hemen gelsin olun ekim. Hürmetlik YouTube tamoşa beyler. Hem de Baraka Bazaar YouTube yayının aşağı diye abunaşları. Bana bugün biz Farahona Bülayatı 3 kopu YouTube'nın Pıçoy Mahallesi'ndeyiz. Bilesler Pıçoy Mahallesi'nde yemleşke tayyar novoslarda optimum ki satışı yaptı. Hop, bugün sizlerge malumatın bilgi novoslarımız sonu. Hop 6'da 7'de iken abunachilarimiz. Hop sanamız 17. fevral hafta günü şanba biz video syomkalarni boshladik. Abunachilarimiz videoni boshda aytib o'tamiz. Akamiz shunaqa novoslar terib olib kelishyapti. O'tgan safarga video chiqishi bilan o'zi egalariga taqib ketdi aka. Sog'lig'i aka, sog'lig'i yaxshimi? Eshkamni aytib qo'yapman-da aka. Dono olyapsiz go'zallarini. Ha, endi shunaqa qilib olib kelyapti. Endi haliga hozir novos haliga tanlashni bilmaydiganlar bo'lsa aka, bemalol murojaat qilsa bo'ladi-da, to'g'rimi? Novos tanlay yotmaydi. Shunday mana unisi desa bo'ladi. Pulni kelishadi, barakasini olib, ha, aka. Xo'p. Vallohi o'zi terilganda. Novosa terilgan. Hali asadga ko'timdiroq, hali oldi kemagaroq yo'q, hammasi baravar. Shu joyda hammaning o'zini moli bor, oladigan moli bor. O'zining stili bor. O'zini jaydari, kimdir Greenford, kimdir qirg'izbek qolib keladi. Bu safargilar shunaqa, Zuhriddinjon, mollar bo'yni, ko'ti, arqalari, bel hamma yog'i bir baravar kelishgan narsa. Puli ham bir xil, ko'ring puli ham. Puli ham. Puli ham bir xil. Yana bo'lmasa. Puli ham shunaqa tushib qoldi, bir xil bo'lgan, hammasi sinasi bir xil bo'lgan. Bo'ldi. Bo'lmasa aka, o'ta go'zal. Boshlardik. Mana shundan boshlaymizmi? Aha. Metrlab beraymi? Ajoyib bo'lardi aka. Bo'ldi mana. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Biz obunachilardan boshladik. 1 metr 23, 22 deylik. Aha. Men ozgina kameraga aytaman, rozi bo'lasiz aka? Ha, bo'ldi. Pulni kamaytirib beryapsizlar, bo'yini kamaytirib beringlar endi. Bo'ldi, chiqarsinmi, ko'rasiz? Chiqar, hammasi chiqadi. Bo'ldi. Muhammadjon chiqaravering. Qani? Haqiqiy qirg'iz paroda. Xo'p, birinchi novosim chiqdi, obunachilarimiz. Qani, xana hol tursinchi? Ajoyib. Aka, narxini aytib ketaverasiz. Narxi shu 13,5 million kelishtirib beramiz. Xo'p, keyingi novosimiz, obunachilarimiz. Muhammadjon. Hoppa. Aka, nechta bildingiz pulini? Puli shu 13,5 million so'm. Ha, kami bor. Kami bor. 13 ga ketaveradi. 13 ga jindek qo'shib beradi-da. Bo'ldi, baylavering aka. Bo'lakchi. Bo'ylar bir xil ekan, aka. O'chmay qo'ramiz. 1.20. 1.20. O'ylaysizmi, 1.20 plus chiqadi. Qani olib chiqing-chi. Bu qarang. Go'zal, novoslar. Qani, hoppa. Mana shuni baho beraylar novosga. Keyingisi o'ta bo'ladigan ekan, haqiqatan buni bori. Ajoyib. Nokkalarda haqiqa. Qirg'iziston buqasida haqiqiy shvetina. Hoppa, ajoyib. Soqatib qoldi. Olib ko'ring, soqatib qopti bu. Ha. Ayub, hech narsa emas. Keyingisi. Ha, minus 2 deyapti. Xo'rang, aka. Atadan ko'zing parni chiqqanmi? Atadan chiqqan parni ko'rdingizmi? Yomon chiqyapti. Bu nima? Greenford mi? Ha, Greenford. Shoxli variant ekan, o'rnatishlamiz. Andijonda islinda bo'lsa, shoxli variantini chiqarganman, bu qo'lbog'ish qilib. Yomon qotib ketib ketgan bular. Mana bu tuki qolmagan. Shunaqaligi tuklari to'kilib yaltirab qolar ekan bundan emas. Faqat shu rejimni qarasa. Hech o'ring buni. Dono olasiz, xilini olasiz aka. Ha, endi terib obunachilaringiz mazza qilib bo'lsa olar ekan, nima oldi bular? Ha, sifat bo'lsa oladi-da. Sifatlisi bo'lsa olar ekan. Bilib qolsizlar aka. Ha. Endi ular ham men mol tanib qoldi-da, haqiqatda. Mol tanib. Chunki nechmat mol chiqaryapman aka. Salkam 500-600 so'm mol chiqarganman. Lekin haqiqiy ashaddiylar bo'lsa, bu ham shunaqa-da, ha? Ha, buni ham 13,5 kelishtirib beramiz. 13 qo'shilsa ketaveradi. 13 ga qo'shilsa ketaveradi. 13 ko'ramizmi? Opshi ketaveradi. 13 million 200 ming so'mdan hammasini beraveradi. 13 deb qo'ylik, katta yozib qo'yaman. Kilosi ham, kilosi ham teng hammasini. Bo'ldi. Baylaring ukam? 330, 350 da atrofida mol. Quyuq suyuq, ha? Ha. Bo'ldi, gap yo'q.
O'tgan sibagidan bitta obunachi buni qopdi, tanadim. Bu ham sotilgan-da, aka. Ha, bu ham sotilgan. Ha, puliga 2-3 kun dedi. Obunachilarimiz. Endi yaqinroq bo'lsa, berishlar uzoqroq-da. Ha, berib ham beraveramiz nasiyaga buni. Agar nima qilsa, bir ikkita olsa, o'sha buyog'i videoga qo'shib chiqarib yuboray deydi-da, naq chiqib bo'lsa, naqiga sotamiz. Bo'lmasam, o'sha akaga berib yuboramiz. O'zlari ko'rishdim shunga, o'zlari ko'rishdi. Ha, ha, bo'ldi. Qay keyingisi? Akalar bular 1.20 dan oshiq. Chunki uni 20 hisoblaydik. Bular oshiq. Chiqaravering. Veslarini 300 dan oshiq deyapsiz-da? 330 bilan 350 da atrofida. Go'sht tormonlarda hammasi go'shtlar. Mo'ssa kelaveradi. Qani ukam? Mana shu bo'yindori lekin birinchi ketadigan ovoz mana shu bo'ladi. Bu ham qani chiqib bersin-chi? Haydayin-chi. Mikki Mausga chatishgan molda. Bu ham go'shtligini qarang buni. Go'shtorligini. Obunachilarimiz o'zi kimgadir yoqdimi? Sezib turibman. Xudo xolasi oyog'idan mazza qilsin, baraka topsin. Puli shunaqa. Quyosh suyog'iga 13 ming deb qo'yamiz, aka bir kishi olsa. Donaga qo'shib beradi. Yo'q, bir kishi olsa deyapman aka. Hammasini bir kishi olsa. Bitta olsa mayli qo'shib beradi. Xo'p, baraka. Bo'ldi, baraka. Barakasini ma'lum qilib beramiz. Gasmi. Bilavering. Biz yaqinlashtirib qo'yapmiz xolos akalar, qo'ldan kelgancha. Xo'p, keyingisi. Kingiz olna olsa gana. O'zi aka kotna voslarida bo'yi shart emas, o'lchash emas ekanda. Shu trivesini yaqinlashtirib, tavakkal bir keltirib berishsa bo'ldi ekan. Ha, shunaqa. Chunki kommentariyaga kilay so'rayapti mendan. Ha. Endi ko'z mujjal qilib beramiz-da iloji. Ha, ko'z mujjalda. Ko'z mujjal qilib beriladi-da endi. Endi haqiqiy tarozi emas-u. Taxminan obunachilaringiz o'zlaringni hisoblang, bilishling uchun. Chunki hammada mujjali bor-da o'zini. Albatta. To'g'ri kelami, yo'qmi deydi. Yechoringchi. Endi xolosa baraka topadiganmi? Kelasini so'ramasdan ham olaversin bular. O'ta go'shli yerga yaqin mollar bor. Bo'ldi aka. Qani? Hammasi gibrid mollar. Ha. Bular shvet mollar. Qani chiqing, qochib turing polga. Hoppa. Mana buni qarang. Shu baland ekan bu. Bu ham Qirg'iziston molga chatishgan mol mana shu. Bo'ldi, ukam olib ko'ravering. Mana. Qiynalmang. Zo'rjon mana. Buni yelkalarini bitta ko'rsatib qo'yek, mana shularni. Yelkalarini hech ko'rmadik mana. Voh, mana, mana, bo'yinni qara. Urmay turing, urmay turing. Mana. Mana shuni ko'ramiz mana. Obunachilar. Hammasi bo'yinli molda, hech yo'qtasini ko'rsatib qo'yadi. Mana yelkasi buzilgan o'zi. Shvet. Yo, o'g'lingiz qiynalmasin deb maqmayapman-dami? Aha. Bo'lmasa ularda aka obnon ko'rsatish kerak-da shvetlarga. 150 kilaga yaqinlab ketadi-da mana shu holat, a? Ha, shu holat. Bo'ldi, olib ko'ravering. Chu. Ovozlar turib shunda qarang. Obunachilar, shunchaki baho berib, like bosib qo'yinglar videolarimizga. Buni uni ko'rganmiz, 20 dan oshiq. Qani chiqarib ko'raylik-chi? Yangi har dollarda bo'lsa, xudo xolasa. Xudo xolasa. Qo'shilib ketaveradi. Bu ham ancha semirib qoldi-da bu ham. Bunda 20 yil. Retseptingiz qachon nima qiladi? Faqat bo'ldi, xudo xolasa. Ertaga deyapsizmi? Ketish niyatimiz bormi? Xudo xolasa. Qani, qani. Obunachilar o'zingiz baho berasizlar. Endi bu kelib qolgan kelaga. Ancha qo'shilib qoldi bu ham. Yebichlari zo'r ekan-da. Endi aka issiq atalarni ichgandan keyin aka jom-jom tana qo'yib buni orqalaridan o'tib obiringda buni ko'rsating. Buni bo'yinlarini. Obunachilarimiz. Bahoni o'zlaringiz berasizlar. Mana qo'ldan kelgancha novoslarni yaqinlashtirib, narxlarini. Pulini o'sha 13 ga qo'ysa ketaveradi. 13.5 chiqargan edik, o'tib beramiz. O'tib beramiz. Ketaveradi, xolosa. Bo'ldi. Kelishtirib beraveramiz, telefon qilishaversin. Sizda savdo yengil bo'layapti-yu, to'g'rimi aka? Hozir tugatamiz, 1 soatda, xudo xolosa. 1 soatda, inshaalloh. Xudo xolosa. Bo'lmasa, mana obunachilarimiz hammasini. Ahad aka, hali gap-gap. 13 dan yozib qo'rayim, optuniga bir kishi olgan bo'lsa, nima deysiz? Agar mana bitta mashinangizga chiqadi, mashinangizga. Endi mayli siz u bu deganingiz uchun mayli so'rashsiz. 13 milliondan bo'lsa hammasi ketdi lashimaga. Ha, mana shu holatda. Bitta ikkita olsa qo'shadi, uzil kesil. U qo'shadi, tushuntiribman. Bitta olsa qo'shadi. Bir joyda bo'lsa 13 millionga olib tashlayman uyiga. Buyuk tushadi. Vodiy bo'ylab. Aha. Telefon raqamimni aytib qo'ying. 90629-9901. Hop. Akalar kommentariyadan birinchi qatorga yozib qo'yaman nomerlarni. Bemalol o'tib ko'rishlaringiz mumkin.
Maqtash mana o'tmayapman. Ahad akam ko'p taniyman. Dona-dona namoz oladi. Dona-dona chiroyli qilib o'sha odamga yetkazib beradi. Xolisini olib turib ham berishaveradi. Faqat namozni hali tushunadigan odam ahad aka. Ha, tushunadigan odam o'zi tushunib olaveradi. Keyin mana uni oldinga ko'rsatib qo'ying. Zuhriddinjon yaqindan. Urmaydi. Bir yelkalarini. Shuna qo'lingizni qo'yingchi. Mana. Mana o'rnashlamiz. Yelkasini qarang. O'zi yorilay deb qolganda hammasini yelkalarini. Bular aka 2 oy 3 oyda pishadigan mollar, ha o'zi? Ha, endi 2 oy 3 oyda pishadi ham, lekin 4 oy 5 oy boqsa undan ham afzalda. A'lo. Bu o'sadi hamda hammasini tishi buzoqda bularni. Ajoyib, to'g'ridan olib qo'y. Mana buni yelkalarini bir ko'rsatib qo'ying. Na buni. Obunachilar ko'rsin buni yelkalarini, bo'ynini ko'rsin bular. Zo'r. Haqiqiy bo'yinli mollar. Mana aka, mana shu yerdamiz bizlar ham bo'ladi. Xo'p, bo'lmasa videoni qo'yaylik. Egasi yetib olsin aka. Kecha naqa? Xudo xolasa. Kunduzi qo'ydik, kechqurun uyda bo'lyapmiz-ku. Xudo xolasa. Mashina bo'larsiz-da aka. Shomga yetkazroq boramiz, xudo xolasa. Shomga-da endi? Ha. Yaqinroq bo'lsa, hozirga. Yaqinroq bo'lsa, sraz olib qo'yamiz. Mana mashina aka tayyor mana. Shuni chiqadi, shuni boradi. Nima, qarang. Tayyorligini qarang mashinani. Atayla qilingan. Yuklaymiz ketaveradi. Xudo xolasa. Olgan odam baraka topsin, molla zum. Kingilarni olib kelishaveradi. Xudo xolasa. Bo'lmasa hammaga rahmat, obunachilarimiz. Baraka bozor 23 qilib yozsizlaring, Telegram kanalimiz kelib chiqadi. Keyin akam nomerlarni tagida Baraka bozor kanalimiz silkasi bor. O'tib bitta bosinglar, kanalga a'zo bo'lasizlar. Reklama xizmati esa tekin, ol sotuvlar tekin. Aka rahmat-a. Salomatlik, barakasini bersin. Sizga ham rahmat-a. Hamma ishlarga Alloh fayz va baraka beraversin. Futbolchilarga rahmat. Obunachilarimiz, yaqinda mana shu yerdan buqa boqsizlar chiqaramiz. Mana shu novoslarni xudo xolasa. Mana issiq atlarni berib boqishadi, ahad aka. Hozir novoslar chiqargan keldim. Mumkin addinni sizlarga mana shu tarkiblarini boyitilgan tarkibda sizlarga video qilib beraman, xudo xolasa. Hozir so'radim. Kecha ishim bor deshti. Bemor kunlarni ushlab turib, mana shuni buqalarni qanday boqib turganlarni sizlarga zo'r qilib ma'lumotlarni beraman. Hamma bilasa puchoqoyda hamma atalasini tarkibi bor. Mana shu tarkiblarni o'rganib beraman. Daromad yaxshi bo'lyapti deyapti, ishlashdi. Shuning uchun sizlarga ilingim keldi. Issiq atalar, tashqari sovuq, minus 2 gradus. Lekin novosda maza qilib yeb deyapti.